Lekin mana biz Turkistondamiz, Qozog'istonning Turkistoni. Bu yigitning ismi Orifjon Jumayev. Orif Azizovich. Arif Azizovich. Shonazar Do'lanov Shonazar Bo'ronovich. Bo'ranovich. Murod Xudoyberdiyevich. Murod Xudoyberdiyevich. Muxtorov. Muxtorov. Kursdoshlar. To'rttalamiz kursdosh. Mana bu yerda O'zbekiston masjidi degan nomi bor. O'zbekiston prezidentining masjidi deb aytiladi qurilgan paytda. Yaqinda ketdi. Mana yaqinda ochilish bo'ldi. Bu nomini hozir borib qaraymiz. Miromon ota, Miromon. Miromon ota masjidi deb nom qo'yilgan. Endi ko'ryapsiz, bir aylantiring manaqa. Qanaqa sekin, sekin aylantiring. Mana ko'rdingizmi atrof qanday chiroyli. Al mana bu turgan zabordan keyin yana qo'shimcha nimalar bo'ladi? Bunga mana shunga qo'shimcha manaqa imoratlar. Endi haqiqiysi mana shu bitta imorat. Mana Xudo nasib qilgan ekan, mana kelib ko'rib, tomosha qilib, nima qilib ketyapmiz. Bu qurgan insonlarga ham, buning uchun pul ayamagan insonlarga ham, bunga kelib mana namoz o'qib, mana shu insonlarga rahmat deyayotgan insonlar hammasiga kattadan katta rahmat. Kursdoshlarga rahmat, mana kelib tomosha qilgani uchun birgalikda.